assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari asal iste'mol qilish mumkin bo'lmagan holatlar asaldan foydalanish hech qachon taqiqlanmagan biroq ba'zi holatlarda asal va asalarichilikning boshqa mahsulotlarini iste'mol qilishdan tiyilmoq kerak bu eslatma avvalambor asalga nisbatan ta'sirchanligi kuchli allergiyasi bo'lgan shaxslarga tegishlidir asalni qabul qila olmaydigan bunday holatda isitma ko'tarilishi tumov va bosh og'rig'i paydo bo'lishi qolaversa teri toshmalari va oshqozon ichak traktining buzilishi yuzaga kelishi mumkin ba'zi holatlarda bo'g'ilish ham paydo bo'ladi tekshiruvlarga ko'ra asalga nisbatan ta'sirchanlik faqatgina allergiyaga moyil bo'lgan sakkiz foiz odamlarda kuzatiladi ammo ba'zi mutaxassislar asalning kuchli allergenlar sinfiga tegishli ekanini ta'kidlashadi mutaxassislar allergiyasi bor shaxslarga asalni umuman iste'mol qilmaslikni tavsiya etadilar umuman ovqatlanish ratsioniga ham asalni juda kam miqdorda kiritish kerakligini maslahat berishadi kanalimizga obuna bo'ling va sizlarga hamisha sihat salomatlik istab qolamiz